Opa. Avvalam kelmadingiz. Bir marta. Xush kelibsiz. Ezel Bey, hammasi siz aytgandekmi? Najoyib, rahmat. Yoqimli ishtaha. Sog' bo'ling. Hamma sizni taniyapti-ya. Avvallari bu yoqqa kimlarni olib kelgansiz? Hech kimni? Bu erkaklar rosa aldoqchi bo'lishadi, to'g'rimi opa? Hoy, opa. Gapimni eshitmasangiz, manzara bu tomonda. Teskari tarafga qarayapsiz. Xayolim chalg'ibdi. Nima deyotganding? Meni aldoqchi ekanligimni aytayotgandim. Rostdan ham shunaqa. Hamma erkaklar avval nima qilgan, kimlar bilan yurgan, hech narsani aytishmaydi. Biz bo'lsak dardimizni doston qilamiz. Meni aytadigan deyarli hech narsa yo'q. Nima, bundan avval hech ham sevib qolmaganmisiz? Sevdim. Bir marta sevdim. Nima bo'ldi? Men uni sevardim, lekin u sevmasdi. O'zingiz Jingizdan avval hech shaydo bo'ldingizmi? Yo'q. Hech qachon shaydo bo'lmadim. Lekin sevdim. Bittasini sevdim. Qattiq sevdim. Qanday yigit edi, nimasini sevgansiz? Menga boqishini sevdim. Qo'limdan tutishini sevdim. Katta emas, kichik orzulari bor edi. Orzularini sevdim. Keyin nima bo'ldi? Qandaydir xato qildimi? Sizni ranjitdimi? Yo'q. Menga yomonlik qilmadi. Nega ayrildinglar unda? Bunga ham ko'p bo'lgan o'zi. Taqdir ekan. Menimcha insonlarni taqdir ayirmaydi. Anglashimcha insonlarni insonlar ayiradi. Men uchun ham oson bo'lmadi. Sizni tashlab ketgandan keyin unga nima bo'ldi ekan? Rosa o'xshatib gapirdingizda, shunchaki ayrilishgan, o'sha odamni o'ldirmagan-ku. Uni keyin ham ko'rdingizmi? Ha. Yillar o'tib, uni yoniga bordim. Nega? Meni kechirdi ish uchun. Kechirdimi? Kechirmadi. O'zi ham yomon odam ekan. Inson o'z sevganini kechirmaydimi? Yomon odam emasdi. Hayotimda men ko'rgan eng yaxshi inson edi. U meni qattiq sevardi. Jingiz xabar jo'natdi. Uyda ekan, menga surpriz qilibdi. Endi bora qolay, uyat bo'ladi. Unda sizni kuzatib qo'yaman. Yo'q, bezovta bo'lmang. Bunda qadaqlarni tugatib qo'yaylik. Chin sevgi uchun. Ajoyib. Qismatimiz bo'lgan sevgi uchun emas. Sevgisi bilan qismatimizni o'zgartirganlar uchun.
Tuzuron nishonlay olmadik. Aqalla shamollab qolmang. Yo'q, ajoyib edi. Shirin xotiralarmi? Agar birorta begona odamga dardingizni to'kmoqchi bo'lsangiz, siz begona emassiz endi. Lekin yolg'iz qolganim ma'qul. Yolg'iz emassiz-ku. Sevgan insoningiz yonida bo'lasiz. Jengizga salom ayting. Sen sorayman. Lekin to'g'risini aytasiz. Mayli. O'sha qizni hali ham unuta olmagansiz, to'g'rimi? So'z berdingiz, to'g'risini aytasiz. Ko'z o'ngimdan aslo ketmayapti. Balki undan ham chiroyliroqini uchratib, uni unutarsiz. Chiroyliroqini uchratib bo'ldim shundoq ham. Rostdanmi? Tuzukmisan? Tuzuk bo'lishimni xohlaysizmi? Albatta. Unda hozirroq shunday o'tiraylik. Tabriklayman hayotim. Qayerda? Bu yerda samolyot bor edi, qayerda? Yoqmadimi? Hammasini bir o'zim shishirdim. Shunga sal kech qoldim. Samolyot qayerda? Nega zarda qilasan? Ana u joyga mi qayergadir qo'ydim.
Şarlarını tere yatıp, bilmeyi onu bası aldım. Can bunun için neçe kun can kuydurdu bilesem? Bunu sen için bu yerge koygandı. Olaman, yengisin olaman, tayyorun olaman, hatta sezmeydi. Tayyorunu hoklamı yaptı. Onge uzun yasa verişini hoklamı yaptı. Otası yasagin oyuncağına oyna giskeli yaptı. Esin niye dinme işan, onu biremen de yapman. Kanaka odamsan oza. Bilgenin şu onu olaman, bunu olaman kolas. Bizge yetişmeyotken narsa şarlar emas, oyuncağı emas. Sen uzun isan. Gepini kareyler, şaşmakı. Men yetişmeyapman mı? Koyma. 12 yıldan beri şu yerdemen. 12 yıldan beri atrafında parvanımın. Men yetişmeyapman mı? Koyma. Men yetişmeyapman mı? Şu yerdemen. Men senge aşıkman. Uşa gün kanday aşık bulsam, bugün hem şunday aşıkman. Sen için dünyalarga ot koyaman. Men hiç kayakı gitmedim. Doyum şu yerdemen. Sen... Yenen beni kötü yapsan. Yenen beni kötü yapsan. Bilmayman Cengiz. Men ham hanus nimani kutayotganimni bilmayman. Qolib ketdingiz Mumtoz bey, ertaga davom ettirarsiz. Yo'q, ertaga olgani kelishadi. Ha, bir kun keyin berarsiz. Bo'lmaydi. Ular qadrdon insonlar. Bilasan, hozir qancha odam ishsiz yuribdi. Bular bizga ish berdi, kechiktirsak yarashmaydi. Mumtoz bey, bir gapni aytaman, lekin jahlingiz chiqmasin. Bizni Umar. Kerakmas, Beliha. Umarni bizga topshirishmadi-ku. Siz o'g'lingizni o'zingiz yuvmadingiz. Ay, nimalar deyapsan, Meliha? Avval eshiting, Mumtoz bey, jahl qilmasdan gapimni eshiting. Bizga Umarni ko'rsatishmadi. Qo'limizga qog'oz tutqazib, o'g'ling o'ldi deyishdi. Meliha. Avval eshiting, Mumtoz bey. Onalar biladi, faqat onalar biladi, boshqa hech kim tushunmaydi. Nimani biladi, xonim? Nimani biladi? Shoshmang. Axir o'g'ling aybdor deyishdi. Falonchini otib qo'ydi deyishdi. Ishonmadim bunday qilmagan. O'g'ling o'ldi deyishdi. Shu yerda yotibdi deyishdi, ishonmadim. Ko'zlarim ko'rmagani uchun ishonmadimmi? Kerakmas, Meliha. O'zingni buncha qiynama. Men o'g'limni isidan bilardim. O'g'limni ovozidan bilardim. O'g'limni bilmas ekanmanmi? Illo ko'rishim shartmi? Meni o'g'lim o'ldi. O'ldi, Meliha. Bizda o'g'limiz o'ldi. Xudo xayringni bersin, bas qil, Meliha, bas qil. Gunohga botma. O'g'lingni tinch qo'y endi. Bunday qila olmayman. O'lgan bilan o'lib bo'lmaydi, Meliha. Gunoh bo'ladi. O'sha mozorda shuncha yildan beri sen ham yotibsan. Sen faqat Umarni olasimiding, Merdi ham olasi eding. Meni esa xasmi halolimsan. Haqqing yo'q, Meliha. Haqqing yo'q. Shabnamga bugun ruxsat bermaganmidim? Bu yerda nima qilyapti?
Senden xavotir oldik. Qani, uyga olib boraman. Aslida o'zingiz uyga boring, Kamil. Bu yerda nima ishingiz bor? Boring, bolangiz bilan ayolingizni yonida bo'ling. Hali mavrid emas. Hozir bo'lmasa unda qachon? Shu ish bitsin, qaddim tik holda boraman. Eshikni ochib ichkariga kiraman. Keyin meni u yerdan hech kim boshqa chiqara olmaydi. Yaxshi, barakalla. O'zingchi. O'zing bundan keyin nima qilasan? Nimadan keyin? Orani ochib qilgandan keyin. Qanaqa bundan keyin, Kamil? Men uchun qiyini yo'q, hali ham tushunmadingizmi? Men o'zim emasman. Ko'p yillar avval o'lib bo'ldim. O'sha qabr bo'sh emas. Men hali ham o'sha qabrda yotibman. Vaqt topib boring, haqqimga duo qiling. Hech narsa demadim? Yarasiga tuz septing. Endi o'ylabroq gapir. Nima men hech narsa deya olmayman? Tushunmayapman. Siz yoniga borsangiz pichir-pichir gaplashasizlar. Menga kelganda Shabnam qahva. Uyga Shabnam, Shabnam. Shabnamga bir dunyo ish berishadi, lekin Shabnam hech narsa qilayotgani yo'q. Alibey nima qilyapsiz? Alibeyni yig'ishtir endi. Nima qilyapsiz? Ezelbeyga qo'ng'iroq qilaman. Nendan qo'rqma, xushcha. Seni otmayman. Ko'zingni moshdek ochib qo'yaman, ko'zingni. Nimalar deyapsiz? Qazim Inanch deyapman. Yilan Ismoil deyapman. Ular eski qimorbozlar. Hammasini chuchuribsan. Endi bo'lsa meni chuchurmoqchisan. Hech ham unaqa emas. Meni qo'yib yuborasizmi? Yaxshi, ketaver, yo'lingdan qolma. Albatta ketaman. Qulay fursatni qo'ldan chiqarma. Nima gaping bor, qani ayt. Barakalla, aqlli qiz. Bu odam senga nima berayotgan bo'lsa, ikki baravar beraman. Bilmi? Ikki baravar. Uymi, mashinami? Do'konda yaltirib turgan nima bo'lsa, ikki baravar. Jim, quruq gapirma. Ertaga ertalab istirohat bog'iga kel. Ezel haqida nimani bilsang, hammasini o'zing bilan olib kel. Kechirsa deyma. Faqat ichingda takrorla. İki baravar. İki baravar. Hı? İstanbul 2006 yıl. İsmail. 8 karat. Cho'ntagimdagi hamma pulni shunga sanab berdim. Sen hozir shuni ol. Odamlar birozdan so'ng kelishadi. Keyin ish va qilasanmi, o'zingga rom qilasanmi nimadir qil. Keyin bo'lsa, buni ichimligiga sol. Lekin Ismoil, qo'rqma, unga hech narsa bo'lmaydi. Yarim soat uxlaydi, bor gap shu. Keyin Shabnam, qadahlarni to'ldirib qo'y. Marhamat Ezelbek, siz gapirayotgandingiz. Yana 10 ming.
Mende yok. Kurdum. Mende ham yok. İsmail, yaxşı mısın? Qanday bildin? İşim şu. Şabnam. Qurolam. Shu yerda qolasan yo ko'zingni ochib men bilan ketasan. Istanbul 2009-yil. Xola, nima qilyapsiz? Xayrli tong, Shumtaka. Yaxshi uxladingmi? Qani edi men ham bir marta uxlay olganimda. Dada, meni samolyotim qayerda? Yasab qo'ydim. Qayerda? İçkaridami? Bu yerde. Koyil dede. Boşum ters yoruladı yaptı. İşan kayırdı. Son sahar çıkıp gitti. Lekin anıştaki ulguradı. Demek yap. Uruş başlanıp deme. Ne yavukat bunu çekip? Çünkü bitti. Seni mihmange çakırken ben uyum gelip kalış mümkün. Shabnam kelmadi. İş chiqibdi. Tushlikdan keyin istiqlolga keladi. Eslatib qo'ying, uni ham ko'ngini olib qo'yay. Bir tarafta shayton, boshqa tarafta farishta. Har kuni odamni sanashadi. Lekin ba'zan ayrim kunlar ikkovi ham ko'rinish beradi. Shunday kunlarda doim yomonlar g'olib chiqadi. Yaxshilar esa chorasiz holda mo'jiza kutadi. Allohim. O'zing madad ber, Xudoyim. Ko'nglim sezyapti, o'g'lim o'lmagan, yosh hisni qalbimdan olib tashla. Yo menga umrimni qaytarib ber. Eshitmaydi deb o'yladingmi? Eshitishini hisobga olmaydi deb o'yladingmi? Nimani so'ramoqchi bo'lsang, mendan so'ra. To'g'risini aytsang, so'raydigan narsalar ham bo'lmaydi. Lekin sizlarga o'xshaganlarni bilaman. O'zingizcha avraysiz. To'g'ri. Meni umuman bilmaysan, Ali.
Og'ayni, aslida sen meni bilmaysan. Buncha katta ketma. Balki o'zing o'ylagandan ham yaxshiroq bilarman. Hamonki bilsang, unda bilasan. Izingdan qolmayman. Seni itdek poylab yuraman. Qimmatbaho mashinalaring, xushbo'y iforing menga xalaqit bera olmaydi. Sendagi o'sha chirkin hidni ham seza olaman. Seni o'sha yamoq ko'ylagingdan ko'raman, teshik poyabzalingdan ko'raman. Nega bilasanmi? Chunki o'xshashmiz. Chunki biz bir-birimizni bilamiz. Unda do'st ochib gapiradi Ali. Men haqimda bila olmaysan. Bu tomon oliy liga. Bu tomon havaskorlar uchun. Mashina ustasi bo'lganingda ham shunaqa edi. Qo'riqlash boshlig'i ekanligingda ham shunday. Tushunarli. Bu suhbatni boshqa bir kun tamomlaymiz. O'sha kuni seni mehmon qilaman. Nimadir bilan siylayman. O'sha kuni menga eslat. Suhbatimizni kelgan joyidan davom ettiramiz. Oldindan kelishib qo'yaylik. Bir kuni sen bilan eshikni ochib bir xonaga kiramiz. Keyin nimani xohlasang shuni gaplashamiz. So'z berasanmi? Xayrli tong, Bahor. Albatta. Albatta boraman, jon deyman. Mayli, unda ko'rishguncha. Keyinroq davom etamiz. Bahor nonushtaga taklif qilyapti. Senga ham yur derdim-u, oilaviy an'anaga o'xshash narsa ekan. Noqulay bo'ladi. Lekin ba'zan taqdir o'zingdan so'ramay senga yo'l chizib beradi. Kichik tasodiflar uchrashadi, birlashadi. Va endi o'tib ketdi degan paytda insonga ro'baro' bo'lishadi. Kim bor bu yerda? Meliha xola. Eyshan. Jengizni Eyshan. Oramizda 10 metr bor. Kecham o'zgarmadi. Xuddi avvalgidek. Nima qilyapti? Boshini quyi soldi oyi. Ortiga qayrilib kelgan tomoniga qaytyapti. Mard. Boshqa bu yerga kelmas ekan oyi. Chunki akamga ozroq bo'lsa ham hurmati qolibdi. Ozroq bo'lsa ham insoniylik qolibdi. Akamni o'limga jo'natib, endi qabrini boshida turmas ekan. To'xta. Mayli, o'g'lim o'g'ridir. Mayli, o'g'lim qotildir. Odam o'z sevganiga shunday qiladimi? Meliha xola, shuni ravo ko'radimi? Odam o'z sevganiga tuhmat qiladimi? Odam o'z sevganini qamoqqa tiqadimi? Odam o'z sevganini o'ldiradimi? Men nima ham derdim? Nima desam bekor? Nima desam yolg'on? Lekin Meliha xola, o'sha kuni Umar bilan men ham o'ldim. To'g'ri deb bilganimni qildim. Lekin o'sha kuni o'zimni ham o'ldirdim. Meni kechirmang. Ayblang. Lekin Umarni juda sevardim. Umar
Ilgarni hammadan ortiq ko'rardim. Qizim. Bazı kullar hemen narsa joy-joy geçişedi. Ayıplar, günahlar keçirildi. Begonalarga xushhol quchoq ochiladi. Bo'ldi deysan o'zingga. Nihoyat o'tib oldim deysan. Oxirgi marta qamoqqa kirmasidan oldin o'g'lim qo'llaridan tutdim. O'sha qo'llarni yana bir bor ushlash uchun ikki ko'zim bo'lsa ularni ham berardim. Meliha xola. Mena bitta o'g'lim bor. Ismijon. Uni ko'rishingizni istayman. Bir kun olib kelarsan. Hozir biznikiga yuring, nonushtaga. Faqat o'zimiz bo'lamiz. O'g'limni bag'ringizga bossangiz deyman. U sizni ham nabirangiz hisoblanadi. Yo'q. Oyim bormaydi. Faqat o'zimiz bo'lamiz, hech kim yo'q. Bitta mehmonimiz bor, lekin u ham begona sanalmaydi. Ezel degan do'stimiz. Ba'zi kunlar birma-bir qo'yib chiqqan hamma toshlaring bir zumda ustimga tog'dek ag'dariladi. Ko'rmayapsanmi, g'alcha? Isini ololmayapsanmi? Axir bu yerda nimadir borligi aniq, shu yerda, shu qog'ozlarning ostida. Qachondan beri shu qog'ozlarga qarab turibmiz? Balki sen gapimni bo'lma. Zinhor gapimni bo'lma, og'ayna. Men bunaqa odamlarni yaxshi bilaman. Qo'li ozroq pul ko'rsa, bosar tusarini bilmay qoladi. Aftimga tupurishsa odam ekan derdim, lekin bezrayib kulishadi. O'z haqingni sendan yulib, yana rahmat ham kutishadi. Axir bu odamlarni mendan qayeri ortiq. Ulardagi nima menda yo'q? Ali bey. Nima? Bu yerda, bu yerda nimadir bor. Topaman baribir. Topaman. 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 Ali bey, men ham ko'rsam bo'ladimi? Kamilning nomida bitta shirkat bor ekan. Ha, mehmonxona turizmi. Nima bo'pti? Ochib qo'ygan, lekin ishlatmayapti. Ha, to'g'ri, ishlatmayapti. Lekin bu bor. Nima ekan? 4 yilda faqat bir marta pul o'tkazilgan. Har yili 1-2 marta olingan. Bitta joydan. Galereya. Rasmlar galereyasi. Bitta joydan. Xo'sh, bunda nimadir bor, Ali bey. Ruxsat bering, o'zim surishtiraman. Balki kalavani uchi shu yerdadir. Bo'pti. Borib ko'r. Topishing bilan menga qo'ng'iroq qil. Tushundingmi? Shu zahota qo'ng'iroq qilasan, shu zahota. Ezel aka, qarang samolyotim qalay chiqdi.
Bo'yabsan juda chiroyli chiqdi. O'zing yasadingmi? Ko'p joyini o'zim qildim, lekin oxirigacha yasa olmadim. Oyim ham bilmadi. Dadam ertalab qilib berdi. Barakalla. Jan, qani hovliga chiqib ozroq shu o'yinchog'ingni o'yna. Ezelbey bilan birozdan keyin boramiz. Xo'p. O'zing yasadingmi? Yasadim, oldim. Farqi yo'q. Xayrli tong. Ha, hayotim, xush kelibsan, kel. Mehmonimiz bor. Mert, tinchlikmi? Xola, keling. Ba'zi kunlar qo'rqinchli tush ko'rgandek cho'chib uyg'onasan. Qil ko'prik ustida turgandek bo'lasan. Kelib yaxshi qilibsiz. Jan qayerda? Bog'da o'ynayapti. Qani, kelinglar. Mert, kel, bu yoqqa o'tir. Xafa ko'rinasan. Bahor, bir piyola suv olib kel. Tegma. Xola, men jingizman, o'ting, keling. Qo'y var. Sen ham shu yerda tur. Ezel. Meliha xola, Mert noyisi. Ha. Xursandman. Seni sinashadi. Sendan so'rashadi. Umar, bu sen sana o'g'lim. Sendan kim ekanligingni so'rashadi. Ayt. Sen kimsan, Ezel? Men o'g'lingiz emasman, xola. Adashtirib yubordingiz. Men Ezelman. O'g'lim. Eshitdim, Xudo sabr bersin. Lekin u emasman. O'zi sabr bersin. Xola, sekin, sekin, yiqilib tushasiz. Tegma! Xola! Tegma! Oyi! Qo'y var! Oyi, menman! Oyijon, menman! Meni shu yerdan olib ket! Menman, oyijon! Olib ket meni bu yerdan! Xo'p, oyi! Tefa, bordingmi? Ali bey, bu yer shirkatga o'xshaydigan joy emas ekan. Chekka mahalladagi allaqanday duradgor do'koni. Qayerda? Bir soniya, keldim. Senga qamoqdan bitta sovg'a jo'natyapman. Bu odam men uchun jonini berdi. Qisqasi, joni meniki. O'sha jon endi seniki. Lekin bilib qo'y, qonsiragan joyi bor. Bu bolaga yaxshi qara. Ko'p yillar avval sendan ko'rgan narsam unda ham bor. Ayrimlarni jar yoqasidan qutqarib qolamiz. Ayrimlarni esa jiyan, jarlik tagida chilparchin holda topamiz. Keyin parchalarni shunday birlashtiramizki, kim bo'lishlarini xohlasak, o'sha odamga aylanishadi. Bu bola ham shunday, bundan buyog'iga seniki. Tefo, gapirsang-chi! Istanbul, 2009-yil. Soxta shirkat shekilli. Bu yerda eshkirom sotisharkan. Xato menda unda, aybga buyurmaysiz.
Mumtoza aka, qalaysiz? O'g'lim, xush kelibsan. Qo'lingizni o'pay. Men ham endi ishingizni tugatib turgandim. O'tir, bir piyola choy ich. Mumtoza aka, boshliq buni berib yubordi. Sizga rahmat aytdi. Sog' bo'lsin. Bir kun u ham kelib choyimizni ichadi, Xudo xohlasa. Xudo xohlasa, Mumtoza aka. Xudo xohlasa o'sha kun ham keladi. Bugun qil ko'prikning qoq o'rtasida turdim. Pastda jahannam otashi, ortimda farishta, oldimda shayton. Ikkov ham bir narsani so'radim. Sen kimsan? Kim tomondasan? Sevginimi, qasosnimi? Mahkumnimi, jallodnimi? Doim ikkovdan birini tanlashingni xohlashadi. Oyi, eshikni oching, oyi. Iltimos, eshikni oching, oyijon. Oyi, oching. Eshti xalam ochmayaptimi? Dadam aytyapti de, hozirroq ochsin. Oyi, oyijon, bir marta ko'ray, keyin chiqaman. Chin so'zim. Oyi bo'ling, tuzukmisiz? Oyi, iltimos, eshikni oching, oyijon. Oyi bo'ling. Iltimos, oyi, oching. Iltimos, eshikni oching, oyijon. Eşkini açın, oyi. Bola kalın. Lekin doim uchinchi yo'l ham bor. U ham bo'lsa o'tga sakrash. Thank you.